Alaykum, hurmatli obunachilar, RDM klinikasini kuzatayotganlar. Mana bu Ramazon setimiz. Bu bizni obunachilarga atalgan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yuzingizni olaveraymi, olmaymi? RDMga obuna bo'lganmisiz? Instagram ishlatasizmi? Bir ko'rsatingchi. Obuna bo'lgan. Mana, marhamat, sizga Ramazonga RDMdan sovg'a, sizga Ramazon. Sizchi, singlim, obuna bo'lganmisiz? Ko'rsatingchi, qani? RDM klinikasi. Qani? Mana, obuna bo'lganlar. Hozir sizga ham beraman. Instagram ishlatasizmi, Kinoya? Instagram ishlatasizmi? Siz obuna bo'lganmisiz? Qani, bitta ko'raylikchi. Demak, o'sha Instagramdan ko'rib keldingiz, a, bu hujjat? Instagramda ko'rdik. Evet. Obuna bo'lganlar. Sizchi, Kinoya? Man biz Ha, bitta birgamisizlar. Mana, singlim, sizga. Muborak bo'lsin Ramazon. Borda. Mana, Kinoya. Ramazon muborak bo'lsin. Oy, mana izlashga, ha? RDM. Yo'q, yo'q. Lotinchaga o'ting. RDM. Uncha anaqaga tushunmaymanda. Mana. Ehson ham bo'larkanda. RDM. Klinika. Bizga ko'proq Nigor opa kerak. Mana qarang, RDM klinikasi bot chiqdi. Bot bu ham botni ishga tushirasiz. Masalan, mening keshbegim siz. Sizga RDM Gulistonga a'zo bo'l deyapti. RDM Gulistonga a'zo qildim mana. Mana, qo'shildingiz. Endi nima savolingiz bo'lsa, shu guruhda Nigor beraverasiz. opa kerak bo'ladi. Nima, Nigor opa kerak deb so'raysiz, Islomjon kerak deb so'raysiz. Nima kerak bo'lsa, qaysi vrach, qaysi ishlayaptimi? Qabuli nechta bo'ldi va hokazo, xohlaganingizni so'raysiz. Mana shu guruhda hammasi qizlar tomonidan javob beriladi. Yana Telegram botiga ham a'zo qilib qo'ydim. Mana, RDM klinika bot. Bundan onlayn navbat olsangiz bo'ladi. O'zingizni keshbeklaringizni bilib tursangiz bo'ladi. A'zo bo'lganingiz uchun men sizga Ramazon setidan sovg'a qilaman. Mana, muborak bo'lsin Ramazoningiz. Xudo xohlasa, ertaga ketaman. Xo'p, mana shunda ishlatasiz. Birinchi iftorligingiz bizdan.